Yurak to'satdan to'xtab qolmaydi. Organizm bizni bir necha kun avval ogohlantiradi. Agar siz shu xavfli 5 ta belgini sezsangiz, o'zingiz va yaqinlaringiz hayotini saqlab qolishingiz mumkin. Birinchisi, ko'krak qafasidagi bosim, og'riq har doim ham o'tkir bo'lmasdan, balki ko'krak qafasiga yuk osilgandaqa og'irlik belgisi bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, bu hansirash. O'tirganingizda yoki yotganingizda ham hansirash belgilari kuchli bo'lsa, bu yurak nasos vazifasini o'z vaqtida bajara olmayotganligi belgisidir. Navbatdagisi, kuchli holsizlik. Hech qanday mehnat qilmasdan turib ham xuddi 12 soat ishlagandaqa holsizlik belgilari. Bu ko'pincha ayollarda uchraydi. To'rtinchisi, bu sababsiz yurakning to'satdan tez urib ketishi yoki sekin urishi, ya'ni aritmiyalar bo'lishi mumkin. Beshinchisi, siz qanday fikrdasiz? Izohlarda yozib qoldiring. Agar o'zingizda bunday belgilarni sezsangiz, o'tib ketar deb kutmang. Darhol kardiologga murojaat qiling va EKG tekshiruvidan o'ting. Vaqtida murojaat qilishingiz sizni to'satdan yurak o'limidan saqlab qolishi mumkin. Sog'ligingizga befarq bo'lmang. Sahifamga obuna bo'ling.